Prezidentimiz ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Bu voqea yurtimizda olib borilayotgan insonparvarlik siyosati, xalqimizga xos bag'rikenglik, kechirimli bo'lish, olijanoblik va mehr-muruvvat ko'rsatish kabi ezgu fazilatlarning amaliy ifodasidir. Ha, har bir ona o'z farzandini doimo yonida, bag'rida bo'lishini istaydi. Samarqand shahridagi mehnat mahallasida istiqomat qiluvchi Hamratosh Ernapasova ham qariyb 7,5 yildirki farzandi Obidjon Ernapasovni yo'liga ko'z tikib, kunni tunga, tunni kunga ulab yashadi. Shunday shukuhli kunlarda esa onaizorning bugun bag'ri butun bo'ldi. E'lon qilingan afga ko'ra Obidjon Ernapasov bugun ozodlikka chiqdi. Onaizor esa jigarbandini bag'riga bosar ekan ichidan sevinib, ko'ziga yosh oldi. Shunday dorilamon kunlarga shukrona aytdi. У меня большой праздник, потому что мой сын вернулся. Bugun men uchun juda katta bayram. O'g'lim ozod etilib qaytib keldi. Prezidentimizga rahmat. Endi ishonchim komilki, xatolarini tushunib yetdi. Hayotini yangitdan boshlab, boshqa xatolikka yo'l qo'ymaydi. И чтоб сыновья никогда ошибки не делали. Маме очень трудно, когда сыновья делают ошибки. Samarqand shahrining Jayi Chuqur mahallasida yashovchi Akmal Qayumov ham jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan 10 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. 5,5 yil jazo muddatini o'tagan Akmal Qayumov bugun muddatidan avval ozodlikka chiqdi. Xudoga shukr, mana bolaginam qaytib keldi. 10 yilni 5 yilga aylantirib af verdiler, rahmat. 4 bolası var. Yüreğim bütün böldü. Xudoga ming qatla şükür yolumda endi. Ertalabki salomim bor endi. Aligim bor bu endi. Xudoga behad şükür. Ozodlik, tinchlik, huzur, halovat eng oliy saodatdir. Ayniqsa, o'z oilang, yaqinlaring tinch va farovon jamiyat bag'rida yashashdan ulug'roq ne'mat bormi dunyoda? Mehr saxovat, ezgulik ayyomi bo'lgan Ramazon bayrami arafasida e'lon qilingan af tom ma'noda qanchadan qancha insonlar ko'ngliga bayramona shukuh, xonadonlarga esa shodlik, xursandchilik olib kirdi. Bu esa muqaddas va aziz vatanda inson manfaati har narsadan ustun degan hayot baxsh g'oyaning nechog'li haqiqat ekanligidan dalolatdir. Shunday ulug' ayyom kunlari prezidentimizga katta rahmat. Mana bayramimizga qo'shaloq bayram bo'ldi, ukam kelib, uyimiz to'ldi. Ha, mayli, xudo xolasa. Ha, haqiqatan bir bayramimizga bayram bo'ldi. Ayniqsa onam xursand bo'lganlariga, onam mana shuncha kutib, og'ir mana yetishganlariga men shunga katta xursandchilik bor. Endi bu yerga shu onamni, farzandlarimni, mahalla qo'yimni xalqimizga xizmat qilishga harakat qilamiz. Saidov Asomiddin Mutaqarovich asosiy jazoni o'tashda muddatdan ilgari shartli ozod qilinsin. Af bilan ozod etilgan barcha fuqarolar endilikda o'rnatilgan tartibda ichki ishlar organlarining profilaktik hisobi va probatsiya bo'limlarida nazoratga olinib, ularni ijtimoiy moslashtirish, takroriy jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etmasligini ta'minlash yuzasidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Ozodlikdan mahrum qilingandan keyin azob uqubatda bu. Vatandan, o'zi yashab turgan joydan, bola chaqadan ayrilib shu hayot kechirayotgan mana bir guruh shaxslar avf etildi. O'ylaymizki, bularni barchasi o'zini to'g'ri yo'lini tanlab, mana shu muhtaram prezidentimiz belgilab bergan oqilona siyosatni amalga oshirishga bizlar bilan bir qatorda o'zlarini, mehnatlarini ayamaydi degan ishonch bildiraman. Muddatidan oldin ozod etilganlar endi davlatimiz nazoratiga olinyapti. Qarangki, bu odilona siyosatdi. Odilona siyosat demay bo'ladimi bunday siyosat? Bularni endi ertaga ish joyi, sog'ligi, salomatligi,
kerak bo'lsa agar mutaxassisligi bo'lmasa, mutaxassislikka o'rgatib, ish bilan ta'minlanib, davlat tomonidan moddiy yordam ko'rsatilib, bunday siyosat, bunday bag'rikenglik qaysi mamlakatda bor? Mana shu oyning oxirida qilinayotgan hayit bayrami insonlarimiz ko'nglida bir xursandchilikni paydo qilgan bo'lsa, prezidentimiz tomonidan af farmonining e'lon qilinishi ko'plagan oilalarga xursandchilikni olib kirdi. Albatta, ko'pi otasini, onasini, yaqinini kutayotgan insonlar albatta prezidentimiz farmonidan xursand bo'lib turib, o'z yaqinlarini oilalariga qabul qilyapti. 100 ta insonning, mahbusning o'z ishidan pushaymon bo'lgan, o'z yomon yo'llardan qaytgan yo bilib-bilmasdan kirgan insonlarni albatta bu yaxshi hayotga qaytishga imkoniyat beradi. Agar har bir insonki o'zining xatosini bilib, undan pushaymon bo'lib qaytadigan bo'lsa, mana bu insonlarga o'z hayotini qaytadan boshlashga, oilasi, farzandlarini oldida, qarindosh el yurtini oldida bo'lib, kasbi bilan vatanga bunyodkorlik ishlarida yana tayanch bo'lishlikka bir imkoniyat beryapti. Mana bunday faol ishlar albatta dunyo ahlining, dunyo davlatlarining mamnuniyat bilan O'zbekistonga iliq munosabatlarni va mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarning davomiy va rivoj bo'lib, yana ham bir O'zbekiston davlatining dunyo sahnasida obro'sini oshirib, mamlakatimiz, xalqimiz fuqarolarini davlatga, mamlakatga, prezidentga ishonchlarini orttiradi. Men nazarimda mana shu siyosat butun dunyo miqyosida xalq tomonidan, davlat arboblari tomonidan, turli siyosatchilar tomonidan tan olinayotgan eng go'zal siyosatlardan bittasi bo'lyapti. Sababi shundan iboratki, har bir mamlakatda tabiiy qonunlarni buzuvchi, noto'g'ri ishlar bilan shug'ullanuvchi shaxslar mavjud. Bunday shaxslarga har bir davlat o'z qonun doirasi darajasida ularni jazolaydi va ozodlikdan mahrum qilishga majbur. Lekin jazolash bilan birgalikda shu mamlakat o'zini fuqarosini, davlat rahbari o'z fuqarosini himoya qilish imkoniyatiga ham ega. Ana shunday siyosatlardan bittasi mamlakatimizda turli umumxalq bayramlari arafasida mamlakat prezidenti ana shu jazoga mahkum etilgan mahkumlarni af etish, ularni o'sha jazo o'tash muassasalarida xulqi, ularni o'zini tutishi, u yerda mehnatga bo'lgan munosabati, ularni intizomini hammasini hisobga olgan holda ularni bir qismini jazosini yengillashtirilyapti va juda ham yaxshi o'zini tutib bilganlarni esa muddatidan oldin jazosidan ozod qilinyapti. Bu siyosat juda ham to'g'ri siyosat deb o'ylayman. Buni men o'ylaymanki, juda katta tarbiyaviy ahamiyati bor. Muborak Ramazon hayit kunlarida adashib jinoyat yo'liga kirib qolgan mahkumlarga o'z qilgan ishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, qat'iy tuzatish yo'liga o'tgan deb topilib, mana bugun yengillik qilib oila a'zolarimiz bag'riga af etilib chiqarilganlar orasida men ham bor ekanman. Jazomda tunib o'tayotgan vaqtimda bir qancha mahkumlarning ichida meni ismimni chaqirib, to'g'risi ichimga sig'may xursand bo'lib ketdim. Sababi oiladan, ota-onadan, farzanddan uzoqda o'tgan bu har bir lahza bu insonni qandaydir ichini ezadi, bag'rini kemiradi. Prezidentimiz nomlariga chin ko'ngildan pushaymonligimni bildirib af etish iltimosnomasi yozgandim. Shunga loyiq ko'ribdilar. Endi bundan buyog'iga hayotim davomida ota-onamga, oilamga, mahalla ko'yimga, el-yurtga foyda istagan halol mehnat qilib, prezidentimizni mana bu ishonchlarini oqlashlikni o'zim oldimga maqsad qilib oldim. O'zbek xalqi hozir dunyoda o'zini bag'ri kengligi, mehr-oqibatli xalq ekanligi, o'sha haligi insonni hurmatini, qadr-qimmatini joyiga qo'yadigan xalq bo'lganligi uchun ham obro'-e'tibori oshib ketyapti. Endi qo'li qonga botmagan bo'lsa, aytaylik vatanga xiyonat qilmagan bo'lsa, shu bilib-bilmay bir haligi to'dalarga kirib, guruhlarga kirib qolgan bo'lsa, u insonni avf etish
Bu savab. Mana şu savab hazır o'sha siyosatga aylandi. Mana bugungi kunda mana şu yuzga yaqin insonlarni avf etilganligi, undan oldin mehr operatsiyalarini amalga oshirilganligi. Endi qancha yurtimizdan masuva bo'lib uzoqlarda qolib ketgan fuqarolarimizni qaytarib vatanga olib kelish. O'sha hali yana jonajon yurtimizni bir to'laqonli a'zosiga aylantirish, uni yashashi uchun, ishlashi uchun sharoitlarni qilib berish. Avf etilgan inson yana qaytib kelgandan keyin yon atrofdagilar unga befarq bo'lmasligi kerak. Masalan, mahalla ko'y bor, qo'ni-qo'shnilar bor, jamoatchilik bor. O'sha odamga aytaylik, yana ta'sir ko'rsatib, shu odamni tezroq nima deydi, hali ijtimoiy rehabilitatsiya bo'lib, jamiyatga moslashish uchun ko'mak berish kerak. Shundagina xalqimizning mehr oqibati mana to'liq namoyon bo'ladi.